Assalomu alaykum, Yevropa gaz obunachilari, kuningiz fayzli, barakali bo'lsin. Ertalabdan ishni boshlab olganmiz. Lacetti Toshkent shahar, Haval Toshkent shahar, bu tarafda Cobalt Toshkent shahar, Damas Toshkent viloyati, yana bitta Damas Toshkent viloyati. Bu tarafda esa Lacetti mashinamiz, заводской Gentra. Заводской Gentrani biz oldini o'zgartirib beryapmiz. Ko'rib turganingizdek, oldini sifatli qilib o'zgartirilyapti. 60 bu Damazimizga metan qo'yilyapti, установка 65 talik. Eng qizig'i, listlar bilan. Bizda list xizmati ham bor, xohlasangiz planka, xohlasangiz list, o'ziga qarab kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. Bu tarafda Labo mashinamiz. Qashqadaryoga keldingizmi? Ha, Navoiy. Navoiydan kelgan akamizga 3,30 talik yangicha variantda chiroyli qilib 3,30 talik qilib beryapmiz. Mana, kuzov teshish joyi, mana, ikkita, bitta bu tarafga, ikkita bu tarafga qo'yiladi. Hozir 3,30 talik qilib установка qilinyapti. Endi ishni endi boshladik. Navoiydan kelgan akamizga, mana, аккуратно qilib endi boshlayapmiz. Yana bitta bir qiziq ma'lumot: bu Labo mashinamizga o'zi aka bir ikkita joylab perdalar qilib qo'ygan, ichkariga qo'yilmaydi hech narsasi. Mana bu yerda kuzov teshilmaydi, mana, ko'rib turibsiz, hech narsa qo'yilmaydi. Reduktorga suv tortilib keliladida, reduktor suv tortilib kelib, mana bu tarafiga chiroyli qilib, аккуратно qilib suv tortib, mana, qo'yiladi. Запасной hammasi tashqarida bo'ladi. Zo'r variantda, to'rtinchi поколения ni включатели bilan, ya'ni yangi variantda ko'rsatib turgan включатель larni qo'yib beryapmiz. Bu tarafda Epika mashinamiz, metanni esa propan установка qilyapti. Nordic итальянский reduktorlarimiz bilan аккуратно qilib, sifatli qilib qo'yib beryapmiz. Orqa qismga esa 65 talik цилиндровый balon, mana, ko'rarsan, temir trubkalarni, maxsus temir trubkalarni sifatli qilib, chiroyli qo'yib beryapmiz. Mana, заводской Gentrani bundan o'zgartirib, chiroyli qilib. Bu ishimiz avjida. Kelaverasizlar, Yevro gaz obunachilari uchun sifatli qilib, chiroyli qilib beramiz. Albatta, ishonchli, yaxshi запчасть lar bilan sifatli qilib, ko'ngildagidek chiroyli qilib beryapmiz. Endi bunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Yevropa aloqa chiqsa, bizni manzilimiz shunday kirishingizda, mana, разворот da, Toshkent shahridan kelgan shunday Damas bo'lsa, shunday разворот qilib olasizlar. Keyin kanal bo'yida Yevro gaz. Har damdek, Ramazon oyi bo'lsa ham, bizda ishimiz avjida. Avval mashinamiz, Cobalt, Damas, Damas, Labo, Epika, Lacetti, ichkarida Foton mashinamiz bor. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsinlar. Bizni kuzatib boring, sizlarga shunaqa sifatli metan va propan установка qilib beraveramiz. Aloqa chiqarasizlar.